Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Voy, mana bolalarim. Oy, jonim menim. O, menga Oskar. Rahmat. Happy birthday. Keling, acham acham endi. Rahmat. Assalomu alaykum. Bolalarim meni olishibdi. O'zligi pul yig'ishibdi shunga. Mana seyfida yig'ishyapti pul. Osib ko'ramiz. Qanaqa sumka. Bu baxt bu, to'g'rimi? Onalar uchun. Assalomu alaykum. Oho. Nimalar bo'lar? Rahmat, rahmat ukam. Menga cherepaha bo'lsan. Ay bu adasim. Xo'jayinim va ukam menga juda ham chiroyli sovg'alar qilishdi. Bu juda ham qadrli narsa mana. Ko'pchilik bilishadi. Mana shu kitobdan juda ham nafis hid taralar ekan. Ochib o'qiganda butun uyga hidi taralib turar ekan va joy namozi ham juda ham chiroyli tegidagi. Qaranglar. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar. Bu eng zo'r sovg'a. Tabriklar. iPhone 3. Deyam zo'r. Alas rahmat. Sog' bo'ling. Alo, ustoz. Faxriddin aka rahmat katta, sog' bo'ling. Xursand bo'ldim. Rahmat. Kattakon e'tibor uchun. Assalomu alaykum. Buni o'qishim kerak buni. Ha, uyatib ketdi. Ha, bo'lmaydi. Ye, xursand. Assalomu alaykum. Aka, yaxshi bo'lsin. Qulaqlaringiz bilan. Assalomu alaykum. Siz yosh qo'shilsin. Ora bo'lsin, shuncha narsaga yopsa. Rahmat, katta. Kiringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.